Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan birgalikda umumiy tabiiy geografiya fanining tadqiqot usullari mavzusini ko'rib o'tamiz. Umumiy tabiiy geografiya, geografiya fanlar tizimidagi asosiy fanlardan biri hisoblanib, har bir fanda bo'lgani kabi ushbu fanning ham tadqiqot obyektlari, predmeti, maqsadi va vazifalari va shu mana shu obyektni o'rganish uchun maxsus va umumiy tadqiqot metodlari bo'ladi. Tabiat, jamiyat va tafakkur yangidan yangi bilimlarni bilishga va ularni egallashga qaratilgan insonning ijodiy tadqiqot faoliyati bo'lmish fan shu vaqtga qadar egallanmagan qonunlar haqida ma'lumotlar beradi. Tadqiqotchi tabiat va jamiyatning hali ro'yobga chiqarilmagan hodisa va jarayonlarni nazariya va metodlar yordamida o'rganadi. Shunday ekan, o'rganilayotgan, tadqiq etilayotgan predmet, material, tizim, narsa va jarayon, hodisa va voqelik muayyan ilm sohasining predmeti hisoblanadi. Fan metodining asosiy mazmunini amaliyotda sinalgan nazariyalar tashkil etadi. Har qanday nazariya boshqa-boshqa nazariyani yaratuvchi yoki amaliyotda mazmunini yoki izchilligini belgilovchi metod vazifasini bajaradi. Ilmiy bilishda falsafiy metodlar, materialistik dialektikaning roli ustuvor hisoblanadi. Tabiiy geografiyada tarixiylik tamoyili, tabiiy komplekslarning uzoq davrlar mobaynida shakllanganligini nazardan qochirmay, ish ko'rish kerakligini bildiradi. Umumiy xarakterga ega bo'lgan taqqoslash, analiz va sintez, umumlashtirish va boshqa metodlar geografik tadqiqotlarda keng qo'llaniladi. Tabiiy komplekslarning barcha komponent va unsurlari bir-biriga bog'liq. O'zaro ta'sir va bir-birini taqozo etishi asos qilib olingan g'oyalar, geosistema, ekosistema, geosenoz, biogeosenoz haqidagi ta'limotlarning paydo bo'lishiga olib keldi. Tabiiy geografik tadqiqot metodlarini tasniflash masalalari bilan deyarli barcha atoqli olimlar shug'ullanganlar. Gerenchuk, Preobrazhenskiy, Armand kabi 20-asrning atoqli olimlari tadqiqot metodlarini tasniflaganlar. Shuningdek, mashhur rus olimi Milkov 20-asrda tadqiqot metodlarini umumiy fanlar aro va geografiyaning o'z metodlariga, ya'ni xususiy metodlarga bo'lib o'rganish kerakligini ta'kidlaydi. Tabiiy geografiyaning azaldan qo'llanilib kelayotgan tadqiqot metodlari an'anaviy metodlar deyiladiki, bular quyidagilardan iborat. Ekspeditsiya metodi. Maqsadli tadqiqotlarni kompleks tadqiqotlar bilan qo'shib olib boriladigan metod hisoblanadi. Qiyoslash metodi geografik voqelikning o'ziga xosligini namoyon etuvchi bu metod analoglar metodi, o'xshashlik metodi ham deyiladi. Kartografik metod o'rganilayotgan hududning komplekslarini va komponentlarini xaritalashtirish va xaritalarni tahlil etish metodi hisoblanadi. Paleogeografiya metodi unda o'rganilayotgan geografik komplekslarni, ular mavjud bo'lgan hududning petrografik, litologik, geomorfologik, paleontologik, paleoharoratni izotoplar orqali aniqlash metodi. O'simlik changlari orqali arxeologiya ma'lumotlarini aniqlash yordamida joy geologiya o'tmishini tiklash metodi. Bundan tashqari, geokimyoviy metod ham mavjudki, bu metod landshaft va geokomplekslarni kimyoviy elementlar migratsiyasi yordamida o'rganish metodi hisoblanadi. Bu geografiya bilan kimyo analizdagi fanlar metodi hisoblanadi. Geofizik metod landshaftshunoslik va tarmoq fanlar geomorfologiya, iqlimshunoslik, gidrologiya, okeanologiya, kompleks yoki geosistemalarda issiqlik suv rejimini aniqlash mota va energiya aylanma harakatini o'rganish metodi hisoblanadi. Bundan tashqari, indikatsiya metodlari ham mavjudki, bular yordamida o'simlik relief ko'rsatkichlarini o'rganish orqali ma'lum bir qonuniyatlarni qo'llab, geosistemalarni tadqiq etib olishimiz mumkin. Shuningdek, distansiya metodlari aerofotorasmlar orqali radiolokatsiya turli komponentlarning turlicha darajada yoritish yordamida tabiiy hududiy komplekslarni o'rganish metodi.
Kosmik fotorasmlardan foydalanıp tadqiqot olib borish metodi. Ushbu metod yordamida fotosuratlar yordamida landshaftning ichki va tashqi imkoniyatlari tahlil qilinadi. Meteorologiya va okeanografiyada ko'chma va vaqtincha radiozoid yerning meteorologik yo'ldoshlari, meteorologik raketalardan yuborilgan ma'lumotlardan foydalanib tadqiqot olib boriladi. Matematik metodlar sırasında biz statistik ve ehtimoli nazariyalar, modellashtirish kabi metodlarni kiritishimiz mumkin. Statistik ve ehtimoli nazariyalarni qo'llab, komplekslarni o'rganish metodi bu an'anaviy metodlar sırasında kiradi. Modellashtirish jarayon va komplekslarning modellarini ma'lum qonuniyatlarni qo'llab yaratish orqali tadqiq etish mumkin. Shuningdek, 20-asrning 60-80 yıllarda umummilliy metodlar bilan birga fanlar aro metodlardan foydalanib geografiyaning nazariy va amaliy vazifalarini hal etish, kosmik rasmlar orqali tadqiqotlar olib borish, landshaftlar indikatsiyasi, matematik modellashtirish, geoinformatsion sistemalar metodlardan foydalanish geografik tadqiqotlarda yetakchilik qila boshladi. 20. asrning oxiri va 21. asr boshlarida fotolar tahlili, kosmik modellashtirish, geoinformatsiya sistemalari, atrof-muhit monitoringi metodlardan foydalanilib, loyihalash, bashoratlash kabi geografik tadqiqot metodlarining roli oshib bormoqdagi global, regional va aniq lokal hududlarning tabiat komplekslari salbiy tomonga o'zgarishi mumkin qadar kamaytirishga dolzarb geografik muammo bo'lib qolmoqda. Iqlimning isishi, ayrim resurslar sifatining yomonlashuvi, muayyan joyda kompleks sistemali yondashuv, geosistema metodidan foydalanib, u yer tabiiy muhitini bashoratlashni talab etadi. Demak, hozirgi tabiiy geografik tadqiqot metodlari tabiiy kompleks geosistemalar resurs imkoniyatlarini baholash va bashoratlash vositalarga aylanib bormoqda. Har qanday tabiiy geografik tadqiqot usuli qo'llanilganda 6 ta bosqichga amal qilish, metodning va natijaning ilmiy tadqiqot ekanligi va natijaning amaliy ahamiyatini ta'minlaydi. Bular quyidagi bosqichlar hisoblanadi. Birinchi bosqich dalada tabiatning o'zida yangi ma'lumotlar, dalillar, faktlar to'plash bosqichi hisoblanadi. İkinci bosqichda olingan ma'lumotlarni qayta ishlash, dala kuzatishlardan to'plangan yangi ma'lumotlarni dastlabki qayta ishlash jarayoni sodir bo'ladi. Uchinchi bosqichda faraz qilingan, ya'ni empirik qonuniyatlar qidirish bosqichi hisoblanadi. Bunda mavjud bo'lgan voqea, hodisa va jarayonlarning qonuniyatlarini aniqlash ishlari olib boriladi. Nazariy umumlashma xulosalar, umumlashma nazariyalar ishlab chiqish bosqichi. Bunda olingan xulosalar natijasida ma'lum bir nazariy asosga to'xtamga kelinadi. Shuningdek, amaliy tadqiqot bosqichi olingan bilim va natijalarni amaliyotga qo'llash uchun amaliy xulosalar va tavsiyalar ishlab chiqish bosqichi hisoblanadi. Natijalar, xulosalar, tavsiyalarni amaliyotga tatbiq etish bosqichi. Bu tadqiqot oxirida sodir bo'ladigan jarayon hisoblanib, bunda olingan barcha tadqiqotlar demak amaliyot bosqichiga tatbiq etiladi. Bugungi mavzumiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salom.